Otabek aka 12 yillik mutaxassis sifatida hozirgi kunda dush kabinalarni bilamiz. Alyumin profilda hamda nержавейка profilda yoki 8lik oyna, 6lik oynalarda farqlari bor. O'shani mutaxassis sifatida mijozdagi bir tavsiya berib tushuntirib ketsangiz farqlarini. Xo'p, farqlari 06 oyna alyumin profil, 08 oyna nержавейка mexanizm. Buni uzoq muddat xizmat qilishligida 08 oyna nержавейка mexanizmimiz uzoqroq muddat xizmat qiladi. Keyin asosiy sabablardan bittasi 06 oynada davchik sistema bo'lmaydi. 08 oynada davchik sistema bor. 08 oyna og'irligi hisobiga, qalinligi hisobiga ishlashda, eshik ochilib yopilishdek ravon ishlashligi va ortiqcha ovoz chiqarmasligi bilan ajralib turadi. Otabek aka farqlarini bildik. Mutaxassis sifatida siz qaysi birini tavsiya qilgan bo'lardingiz? Xo'p, biz mutaxassis sifatida mijozlarimizga uyda muammosiz ko'p muddat xizmat qilishni xohlasa 08 oyna nержавейка mexanizmni tavsiya qila olamiz. Rahmat. Agar sizga ham ishonchli hamda sifatli mahsulot kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Namanganlik mijozlarimiz uchun Otabek akani tavsiya qilamiz.